navbatdagi savol nexia uch radarlardan oldin 543 radar belgisi o'rnatilishi shartmi javob yo'q shart emas sababi yo'l harakati qoidalarining 1 ilovasi yo'l belgilarining 5 turiga mansub bo'lgan 543 radar belgisining izohiga ko'ra mazkur belgi transport vositalarining harakat tezligi statsionar ya'ni qo'zg'almas radarlar orqali nazorat qilinayotgan joylarda o'rnatiladi shuningdek viloyat tuman shaharlar boshlanadigan joylardagi yo'llar hamda ko'chalarda transport vositalarining harakatlanish tezligi mobil radarlar orqali nazorat qilinayotganligi haqida boshqa haydovchilarni ogohlantirish maqsadida qo'llanilishi ya'ni o'rnatilishi mumkin deb ko'rsatilgan shart yoki majburiy deyilmagan demak mobil radarlardan oldin beshu radar belgisining o'rnatilmasligi bu xodim noto'g'ri xizmat olib borayotganligini anglatmaydi o'zi bu kabi savollar asosan 60 yoki 70 yuqori cheklangan tezlik belgilangan ko'chalarda yo'llarda 110, -110 120 o'n kilometr soat tezlikda harakatlanib ya'ni tez yurib radar belgisini yoki radarni ko'rib sekinlashib o'tadigan haydovchilar tomonidan yo'llanmoqda bu kabi haydovchilarga tavsiyamiz asosiy e'tiborlarini radar belgisiga emas yuqori tezlik cheklangan yoki aholi punktining boshlanishi belgisiga qaratib yursalar maqsadga muvofiqdir